o'tgan darslarda biz siz bilan oksidlanish darajalari nima ekanligi va bundan tashqari elementlar qanday oksidlanish darajasini namoyon etishi mumkinligini ko'rib chiqqan edik kelinglar ba'zi bir misollar orqali o'z bilimlarimizni mustahkamlab olamiz quyida uch xil modda berilgan va bu moddalardagi elementlarning oksidlanish darajalarini aniqlashga harakat qilamiz buning uchun bir qoidani eslab olaylik ya'ni aniq bir moddada mana bu moddani olsak oksidlanish darajalari yig'indisi ya'ni har bir atomning oksidlanish darajalarini hisoblagan holatda ularning yig'indisini topsak bu molekulaning formal zaryadiga teng bo'lishi kerak ya'ni molekulamizda mana bu molekulada masalan formal zaryad nolga teng demak molekulamiz uchun har bir atomning oksidlanish darajasi yig'indisi nolga teng bo'lishi kerak ekan har bir element har bir moddada bir xil oksidlanish darajasini namoyon qilavermaydi shuning uchun ham biz mana bu atomlar ichidan deyarli har doim bir xil oksidlanish darajaga ega bo'lganini topib ikkinchisining oksidlanish darajasini mana bu formula orqali hisoblashimiz mumkin bizda magniy va kislorod atomlari mavjud magniy ikkinchi guruh elementi hisoblanadi mana bu yerda joylashgan mana magniy va unda valent elektronlari ikkitani tashkil etadi demak magniy deyarli har doim ikki plyus oksidlanish darajasini namoyon qiladi kislorod esa oltinchi guruh elementi va u har doim o'ziga elektronni tortib olishga harakat qiladi deyarli doim kislorodni biz 2 minus oksidlanish darajasida ko'rishimiz mumkin chunki uning elektron konfiguratsiyasi inert gaz elektron konfiguratsiyasiga yetishi uchun ikkita elektron kerak edi bu holatda bizning molekulamizda har bir atomning oksidlanish darajasini topish demak qiyin bo'lmadi chunki 2 plyus va ikki minusni bir biriga qo'shadigan bo'lsak formal zaryad 0 ga teng keladi aslini olganda esa biz kislorodni har doim ham 2 minus oksidlanish darajasi namoyon qilmasligini bilamiz va shuning uchun ham iloji boricha boshqa holatlarda avvalo magniyga o'xshagan masalan birinchi guruh yoki ikkinchi guruh elementlaridan birining oksidlanish darajasini yozib oling ya'ni biz bu yerga ikki plyusni yozib olamiz avvalo va formal zaryad nolga teng bo'lishi uchun kislorodga mana bu zaryadni nolga yetkazuvchi sonni qo'yamiz ya'ni ikki plyusni nol qiymatga yetkazish uchun unga ikki minus qiymatni qo'shishimiz kerak demak kislorodda oksidlanish darajasi ikki minusni tashkil etadi endi esa e'tiborimizni mana bu molekulaga qaratamiz magniy gidroksid molekulasi magniy gidroksid ko'pincha antatsit sifatida ya'ni oshqozon shirasining kislotaligini kamaytiruvchi modda sifatida ishlatiladi va bu moddadagi har bir atomning oksidlanish darajasini hisoblab chiqamiz masalan magniy hozirgina ko'rganimizdek 2+ oksidlanish darajasini namoyon qilsa ana endi gidroksid guruhlar ikkitasi bizga 2- oksidlanish darajasini berishi kerak bu holatda ham atomlarning oksidlanish darajasini aniqlash qiyin bo'lmaydi chunki kislorod deyarli har doim ikki minus oksidlanish darajani namoyon qiladi vodorod esa deyarli har doim bir plyus oksidlanish darajani namoyon qiladi chunki vodorod birinchi guruhda joylashgan va o'zidan katta elektromai atom bilan bog'langanda bir plyus oksidlanish darajani namoyon qiladi va formal zaryadni hisoblab ko'ramiz ikkita vodorodda biz ikki plyus oksidlanish darajani oladigan bo'lsak bundan tashqari kislorod uchun ikki minusdan ikkitasi 4 minus oksidlanish darajani olamiz va magniy uchun plyus ikki lyus qiymatni ya'ni 2 ni o'zini yozib qo'yaman natijada bizda formal zaryad 0 ga teng molekulamizda ham formal zaryad 0 ga tengligini hisobga olsak bizning hisoblashlarimiz ana endi to'g'ri chiqibdi uchinchi molekulamiz o'ziga xos molekula hisoblanadi va bu molekulaning mana shu turishida agar biz oksidlanish darajalarini hisoblaydigan bo'lsak avvalo natriy atomi uchun oksidlanish darajani qo'yamiz chunki u birinchi guruhda joylashgan va har doim agar yakka o'zi qolmasa plyus bir oksidlanish darajani namoyon qiladi ya'ni bir plyus oksidlanish darajani yozib qo'yamiz ikkinchi o'rinda kislorod atomiga e'tibor qaratamiz va bu holatda kislorodga biz ikki minus oksidlanish darajani qo'yishimiz mumkin chunki u o'zidan elektromanfiyligi kichkina bo'lgan atom ya'ni oltin gugurt atomiga bog'langan endi biz oltin gugurt atomining oksidlanish darajasini to'g'ridan to'g'ri qo'ya olmaymiz va formal zaryad formulasidan foydalanamiz demak plyus birdan ikkita natriy bizga plyus ikki oksidlanish darajasini beradi kislorod minus ikkidan uchtasi minus olti oksidlanish darajani beradi va oltingugurtning ikkitasi bizga ya'ni 2x darajana, natige, da, bosek, x avalo, 2 x oksidlanish daraja natija sifatida 0 formal zaryadni berish kerak tenglamani hisoblab chiqadigan bo'lsak bizda x teng avvalo olti minusga ikki plyusni qo'shsak 4 minus bo'ladi va bu yoq tarafga ya'ni to'rt minusni plus qilib olib o'tadigan bo'lsak bizda har bir ikslarga plus 2 oksidlanish darajasi qolmoqda demak oltin gugurtning oksidlanish darajasi ikki plyusni tashkil etar ekan